tadbirkorlik faoliyatimni 25 o'ringa mo'ljallangan uy bog'cha ochishdan boshlaganman. Hozirgi kunga kelib, tarbiyalanuvchilar sonimiz 300 taga yetdi. Shuningdek, 45 nafar ayolni ish bilan ta'minlashga ham erishdim. O'tgan yili ochiq muloqotda tadbirkorlarga iqtisodiy ko'mak yo'nalishida bir qancha takliflar ilgari surilgan edi. Shulardan biri garovsiz 100 milliongacha bo'lgan kredit olish imkoniyatidan bu yil men to'laqonli foydalandim. Kredit olish jarayoni juda ham oson kechdi. Scoring tizimida hech qanday byurokratiyasiz, hech qanday qog'ozbozliksiz, to'siqlarsiz 3 kun ichida 100 million garovsiz kreditni qo'lga kiritdim. Buning natijasida yana qo'shimcha 4 nafar ish o'rni yaratish, shuningdek 50 nafar bolajonni bog'chamiz bag'riga olishga muyassar bo'ldik. Bu yilgi ochiq muloqotni ham sabrsizlik bilan kutmoqdaman. Yurtimizdagi barcha tadbirkorlarni bu ochiq muloqotda o'z g'oya va takliflari bilan faol ishtirok etishga chorlab qolaman. Ishonch bilan aytamanki, biz tadbirkor ayollar tomonidan bildirilayotgan to'g'ri taklif va g'oyalar yurtimizdagi biznes muhitni yanayam yaxshilashga xizmat qiladi.